merhaba dostlar. Sizler bulan Redrock dostlarım. Bugün videomuzda sizler bulan bir gelikte Minecraft oyununu oynayamız var dostlar. Biz bulan base crop'ni yorup tutup çok çora digen bollardan. Bırma bir salonlaş koysayla fızikin o kafanda. Siz yigra oy kompüterler. Yok ki kompüter için harkanda sıfatlı ve hamyon bab kalayatura. Mişke, yok ki başka narsalarını satıp olmakçı mısınız? Onday bolsa apogeuzsiz için. Apogeuz orkali siz en sıfatlı ve kafalatlı mahsulatlarını satıp alışınız. Ve yigra oy kompüterlerini yığdırışınız mümkün. Gelin ve satıp olin. Apogeuz sahifaları video üstüde. Mega salom dostlar. Sizler bilen fizikin. Creal Gamer salom aşkoyin. Assalamu alaikum hemen güzel Creal Gamer huzurunuzda. Ya qarayla bo'lmas bitta salmashalik kim xafa bo'lmasa vaqtimiz ketyapti chunki o'zingizlar vaqtingizlar 25 minut vaqtingizlar bo'ladi hozir. Davay hamma salmashyorsin. Roppors 55 bo'ldi. Hammaga salom. Qarayla do'stlar, bugungi videoda qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, bugun mana 6 ta jamoamiz a'zolari bor. Ular xullas nomer 1 PvE builder degan rol uchun kurashishadi. Kirish kerak bo'lgan odamlar bor edi. Afsuski ular kirisha olmadi. Hozir bir kishi qani mana bu? Behruz Bey mi? Kim turdu bette? Behruz Bey çakayım. Kırıp kalarla. Ulan dostlar bu masa videonu başlayalımız. Kareyla hazır 55 oldu. 15 ve 55. 16-25 geçe vaktiyle bu arada adaşmasam. İyi o 20 geçe. Doğru mu? Ben yarım saat var ama 25 geçe. Davay ketti. Tuhtayla. 5, 55. Hop. 15, 15, 25. Ama oldu. Ropas 35 oldu diyemizse. Ketti. Davay başlayalım. Bo'linglar, javohir bo'linglar. Do'stlar, bu videoni bilmayotganlar bo'lsa, bunda g'olib bo'lgan odam Basecroft nomer 1 PvP rolini oladi. Keyin do'stlar, xudo xolsa web kamera bilan video tez kunda bo'ladi yoki ertaga yoki endinga bo'ladi. Xudo xolsa GTA 5 RP o'yinida yuzimni ko'rsataman. Birinchi web kamera bilan video bo'ladi. Keyin do'stlar, o'tgan videoda aytib o'tgandim, kechagi oroldagi vijvaniya videosini ko'rsanglar, unda aytishim bo'yicha musobaqa bo'ladi. Basecroft bo'yicha musobaqa bo'ladi. Ya'ni banditga degan odam kelganlar. Parasti o'shaniyada kelib, o'sha PUBG nomeradan bu PvP'ni oldilar. Kirganlarda nomer oldim bu builder ham olardilar, lekin kira olmadilar. Xullas do'stlar. Ha, olardilar javob agar zo'r qurganda. Aldayapti. PvP shermayman. Ishonmanglar. Yo, siz o'sha kuni musobaqalashdingiz. Men aytdim. Bu bo'ldi, bundan keyin urushsalar ham hal nima bo'lmaydi. Oboldilar. Endi musobaqa bo'lasha, musobaqa kuni bo'ladi dedim. Endi xudo xolsa musobaqa javohir qo'shmaymiz afsuski, chunki javohir nimaligini. Bu bitta shart bilan qo'shilasiz, bitta shart bilan. Xo'sh, o'yinga kirishingizdan oldin bizga mods papkangizni ko'rsatasiz, versiyangizni ko'rsatasiz va stream yoqib turasiz. PvP bo'layotgan payt. Bes problem. Musobaqa kartasini bugun o'zim taklab chiqaman, taklab chotka qilib world nima Behruz Bey mana chotka qilib server ochdi, faqat plus gamer emas. Davay boshlaylar bo'lmasa, tez. 1.8.9 ochish kerakda. World editdan ishlatamiz. Mana qilib world editdan ishlatish yo'q. Bunda qutur set qilib tur, masalan, tur. Uzr. Mana ashtaqa. Davay Creal Gamer boshlang. Yordam so'rayman. Davay qisqirlik qilish boshlang. Davay smart. Tezroq smart. Bo'ling smart, tez quring. Ya, yordam bersin. Siz kerak smart, yuting smart. Davay, siz hali to'xtang, shoshiltirmang. Hop, 15 minut vaqtingiz qoldi. 10 minut vaqtingiz qoldi. 5 minut vaqtingiz qoldi, bolalar, tez 5 minut. Hozir boshlandi. Baqirmang, 5 minut vaqtingiz. 2 minut vaqtingiz qoldi, 58 bo'ldi. 16:00 da tugatamiz. Aldayapti, shamaylar. Redrock o'zi yomon bo'ladi, shunga aldaydi ammo. Ular ham normalmi? Normalmi kep bu yer. Da. Shudgan suma. Boshlanishiga. Davay, kep shoshiling. Endi shuni qurdingizmi? Boladets kapitan. Davay kep, davay. Yazdi qo'shing kep. Men biz sizga ishonamiz. Kep qaraydi, endi mashina quribdi. Ali yig'lamasin. Qarang-da, aytdingiz-ku mods papkani tashlaysiz deb. Bitta muammo bor-da, Solver klientda mods papkani o'zi yo'q. Nima? Yo'q, Solver klientda o'ynamaysiz.
oddiy Minecraft'ta bo'ladi, server client bo'lmaydi. Hamma oddiy Minecraft'tan kiradi. Bular qanaqa? Bularda server client borta jonini ko'rsatib turadi, FPS ko'tarib beradi, boshqa qiladi. U mumkin emas oddiy Minecraft'ta. Va kep nima? Smart qasr quryapsizmi deyman? Ya, Oskaras. World dedi mumkin emas, lekin Behruzbek siz mana server, ya Behruzbek yo'q. Hop mana rular ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, Creal Gamer oddiy, Smart oddiy, ZBS Gamer oddiy, tapni bossanglar men creator, ikkita cheaterimiz eng pastda turibdi, chiqoralar bilan. Ana shu. Koreasan nagli. Yet. Set. Ha, sal qoldi. Hamda qilsanglar Bedro kayam bo'ladi. Unaqa, unaqa emas endi. Bedro unaqa bo'lmaydi endi. Da blin, boshqalarga bor qalaqt qiling. Oxboring. Ich. Ich qora ekansiz. Bu sizniki-chi, Javohir? Mayli, mayli. Ko'ryapsan, ich qoradir edi. Qani kepni bir kuzatamiz endi. Siz ich qora chekersiz. Faqat chitta kirasiz. Romatta halol o'ynaganingizni ko'rmaganman, ko'rmayman. Aldayapti, qizini urib qo'ysam, aloqa yig'layapti. Kepu villami? Vay, villa tamam bo'ldi. Kapitan kichaymiş. Dizayni hozircha yaxshi. Bu ham yaxshi. Hiç kim kiremedi de, yaxshisi hiç kim kiremedi. Mana man degan o'g'rilar izam. Yo'q, ab tovuqni uyi mana do'sa. Betta bemalo tovuq, qo'y, mol boqsanglar bo'ladi mana. Tepa shunga kelmaydi, mana tepaga chiqa. Tovuq katayni zaman. Nega taqla qilib qo'ydi? Maqt tovuq boqsang yaxshi. Yo'q, tovuq boqish kulmayapman ustida. Koridorga o'xshab qoldi bu. To'r quloqqa yetdi. Ichida bo'ldi. O'zlarni o'ziz uyiz buzmay. Petru. Petru ich qoradi. Rolni bermoqchi emas hech kimga. Petru bo'lmaydi. Bedrik bo'ldi ya. Asat o'ynamaymiz tamam Bedrik. Unaqamasa. Mayli mana. Ye. What the f? Jimmy. Tag'anam bani tekirmadi. Oq qiz tashardi hammalar. Uyqu. Javob shuningizga. Hali biz. Ye. Va nima chiqaryapsiz? Javob. Oq qizani bo'yin. Ölse, beni yatkızmaydı, cevap kalkmıyor. Yatkız, o kız bir şey de geri var. Lan, halim, ben bile öyle mi? Ağabey pek aman de, bak ditkene. Niye? Siz of geldiniz mi? Sırf bu masa kim bulasız ki? Masa ol cevap kıldım. Hop, kim rol verdi? Kim, ama pp kıldırdı? Kim zor dedi? Ben. Kepni yomon chiqyapti, ko'ryapsizlar, kepni yorvor yapti, kep anaqa takoy. Faqat teshik yo'q. Usurski, ha, yo'q, nima, menda. Qarish shunaqa eski uy bo'lyapti. To'g'rim kep. Vaqtingizlar aytaman hozir. Sizlarni xursand qilish uchun 15 minut vaqtingizlar qoldi. Mana uni kelgani qara yana. Nima qildi? Dablin. Ana Behruz. Kirgancha ulgurmadim-da, o'zi operator pan berar. Nima qilyapsiz? Mat kamerangizga o'tiring. Mat nazar qo'ydim. Bari, bo'lmaydi nima? Kim chiqib ketdi hozir zarda qilib? Masa. Kepmi? Kapitan o'zi shunaqada. Bili ko'rdinglar obunachilar kapitanni qana qaraganlar. Siz ham qutmarsizlar. Nima qutmar bo'lsam, nima?
Ya aytdim bu videoda. Sizlarga 25 ming vaqt bersam, hech narsa tegmasam, sizlar o'zib chotga qurib qo'yasizlar, shuncha xalaq berish kerak sizlarga. Qara, Krisani yana kelganini qara, vanishdi. Vanish qo'shilmabdi. O'zim bilardim bo'lsa. O, chaqirdingizmi hozir boraman? Yo'q, kerak emas. Kerak emas? Ha, u kerak emas hozir. İltimas, ha bo'ldi, iltimas bo'ldi. İltimas qilyapsiz, o'zingiz. Kelmang deb. Biraz. Siz besroq qosiz nagli ortizan gapiryapsiz, ular. Yo'q, ha. Qaranglar, bunda do'stlar World degan modni aytgandim bu. Mana xohlagan raqam bilan qo'yinglar masalan 64. Bilaman. Eshik qilib qo'yadi. Yo masalan oltin o'zi qani? Oltin o'zi zarar qilib qo'yar ekan. Keyin masalan aytinglar 87 bo'lsa mana 87 AD bloki. I 87 yana qaysi? 99 qani? 99 qorin aka. I yana nima? 140 20 ayo 123 chiroq. Ya keyin undan so'raysiz bor, kompyuter ketdi. Ha, bilin, yo'qoting ey. La. Kepni yo'qotib qoldi. Shuning uchun do'stlar, kepni uyib bitib qo'yganligi uchun munosabat bilan. Kep bo'lganda, ketding ey Krisadir do'sti. 45 yoki aksincha 50 to'g'ri mana. Ya 50 to'g'ri, yaxshi narsa yo'q ekan. Fay, fay. O fan tip asa. Ha. 57 dedi la. O, diamo 57. Yana qaysi? 51 qani 51 dan nima ekan? Qo'ysiz-chi, qo'ysiz-chi. 51 olov ekan. Qo'ysiz-chi. Qo'lda qo'shiladimi? Qinamang. Qinamang, bacham. Oh, hop, kep. Ana gapirib turinglar, nima quryapsiz hozir siz? Og'ilxonami bu? Java kor. Yok. Nima? Nima unda? Og'ilxona katta o'g'il. To'g'rimi topdimmi? Yo'q. Katta yo'q, og'ilxona bo'lsa kerak. Creal gamer, sizga tegmadim hali. Ketdi bacha. Qo'ysiz chi. Siz chi. Tomni qilish ochiq qiyin. Tomni qilish qiyin. Uyingiz yonyapti Kriel, agar hidden sezmagan bo'lsangiz. Ya'ni qaysi edi? Nimani ko'rib, nedismidi? Yordam berib yuboraman lekin. Yo, aytmayman, aytmayman. Yo, yordam beraman deyapman. Nima, seriozmi? Tom bom yopish kerak. Nimani ko'rish kerak? Nedismidi? ID'sini ko'rsatib beradi-yu bloklarni. F plus U F3 plus H. Ko'rsatmayapti. Yetsi, yordam bersangiz. Ko'rsatmayapti. F plus H. Ash age-dan nima farqi bor? Yumshoq H mahir. Hamma ham bilmaydi. Faqat nimasini ko'rsatyapti? Komanda blok bilan obuladigani bor, o'shasini ko'rsatyapti. Yo, yonida bo'lishi kerak. Yo, yo'q aka. Kim kirdi Discord-ga, bolalar? Ha, ishim kirgan. Tiringyapti. Ko'ray. Kapitan yuzga o'rtsa, qaytdan mana bu derazani sindirib keladimi? Yuzga o'rtsa. Qo'ysiz-chi. Kaptanni qiynamang deydi. Siz qiynam bo'ldi. Kapitan qiynam. Hech kimni qiynash shart emas. Ba'zir. Qo'ying. Bro, bro, o'zi bir amallab quryapmiz uylarni. Kapitanni qarang, сразу qilib bo'ldi. Qiynang, qattiq. Kapitanni qiling, kapitanni сразу qilib bo'ldi, Krisa. Aha. Do'stlar, agar videomiz sizlarga yoqatgan bo'lsa, videoga like bosib o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Mana do'stlarimiz ham bitta kanallari bor. Hozir kelaman, bola uydagilar chaqirib qolishdi.
nima qildingiz-e? Ey mana nagliya aldab qochishini qara. Bidaylar chaqiryapti deb. Aldayapti. Kapitan ey deyapti, nimaga bilmadim. Nima ey deyapsiz, kep? O'yinni qaranglar bunda. Kep. Nima ey deyapsiz? Kep. Qo'rqizama, mana. Tutma. Nima kerak, yordam kerak. Mağlı. Kapitan. Qo'yin qo'yin uyi. Qo'yin uyi. Qo'yin uyi mi? Ha. Qaysi birda qo'yin? Kesçi. Qo'ychi. Uyda nima? Uyda uy. Nima deyapti? Uyda o'yin. Uyda qo'yin. Uyda qo'yin. Qayerga qo'y? Qo'ychi, qo'ychilarchi. Uyda mana tushuntirib yozing, uncha bo'yingiz balansiz, meni qakan ekan. Buningiz. Bil, Wi-Fi, nima Wi-Fi? Sukmayin. Malazis. Uyimni qo'yib bering deyapsizmi? Tushunarli, tushunarli, hoz. Oldin qaytarish kerak uni uchun uyi. Keyin albatta bundoq turib buzamiz. Turib. Hop. Keyin mana bitta mamla qilinadi. Qale, kep uyingizni qarang bitta tashqaridan. Kep uyingiz tashqaridan qarang. Qale. Vay! Yoqdimi? Vay, redruk. Yoq ketdi. Vay deyapti, ko'rasizmi? Vay, rahmat redruk deyapti, ko'rasizmi? Qani? Mana uy, kepni. Vay, rahmat redruk deyapti, ko'rasizmi? Suq qoram. Yo, men maqtayapsiz bo'lapman-da. Realni uy. Yo, vay dedi-da, vay deganda, vay deb hali xursand, vay desu. Video. Ashqa deb o'ylabman. Ami yok kanına şuna kanına koyduk. Televizyon mu bu? Rektör yok atayım. Hatta oraya yapın ey. Bolu, rahmet. Bir yamın ol. Yani yordam kereye mi kanına kadar? Yok keremez. Hatta ki benimle haber olamam. Yok şart. Bana, 100. Ali, kanına kadar. Ya, kanı uy. Kötü kaldız. Yok be. Qatgan yo'q, uy turibdi. Orqasiga spam bo'lib, orqasiga. Ko'rasizmi? Qarindi, nima bu? O'yna bilan u. Umuman mantiqqa to'g'ri. Og'ilxona bu, zamonaviy. Og'ilxona 2022. Qancha vaqt qoldi? Vaqt eslatmang. Vaqtmi? Vaqt 13 minut vaqtingiz qolgan. Kechagi vaqtdan necha minut? Ko'pi. World edit o'rgatib ketyapman, bu nachiraga. Unda qilib turib. Pas, mana ko'rasiz. Qale, uyingizni ko'ring. Oh my god. Yo, men ikkinchi uyni yo'qotayman. Voy bile, o ana nima o'zi. Yiqilibcha rozi bo'l. Tepadagi ikki bo'lma. Mana mana. Yo, tepadagi. Yiqilibcha rozi bu. Pasini qismini qilmaydi, tepadagisini. Ta, tepadagi bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Qarinda o'yna bilan. Mana bo'ldimi? Bo'ldi, endi javob ruyiga o'tamiz. Retro to'g'ri qurib ketdi. Butun uy. Uyim qo'yib. Osmondagi kirsada. Tepadagisini yo'qotish. Ha, nima deyapsiz? Bo'ldi. Normal gapir. Step qolas, Retro. Chopaman, tushundingizmi? Kapitanni yopgan deb. Step qolas. Ma bu uy chiqarib ber, bitmasa kerak menim sizga. Sizga yordam berib yuborish kerak tomiga. Ayting, qanaqa ishlar bo'lsin. Siz aytmadim lekin javob. Keling, keling. Alo, oddiy g'ishcha nimasi? ID'siz qanaqa edi? Nimasi? Bir bola. Ko'rib olinglar ID'sini. Eng oddiy g'ishchiga bor-u, g'ish deyman, qanaqa dub daraxtini nimasi? Ey, bu nima? Retro yordam. Ha, kompyuter. Va. Retro yordam bor. Aytga. Qanday pul bordi bunda? Sirasida. Kompyuter o'xshatganlar qaranglar, voy. Ha, tushunarli. Eng oddiy g'ish ID'siga nimasini? Taxtani.
Osmar. A belgini yo'qotdi ekan. Kerak emas u belgi. Kep uyga havasim keladi. Yashaklarim kep ketyapti, bor. Yana bir qavatimni kooperativ qilish kerak buni. Kopisa, kooperativ beryapti-da. Nima qilib beray? Sizga ham qilib beraym? Ha, berin. Ye. Kep. Nima gap? Retro kep. Hozir boraman. Al kopi. Kim kirib chiqyapti? Sa kim? Terus bot bizga kerak. Rol nə oturur? Vaxtınca keçəcəyəm axı. Rüdruq bəxkin, bəxkin. Kep, sizə çünmədən nəməsi yoxmayıbdı? 3 qavat zor çıxıbdı uyuz mana. Troyli. Rüdruq, rüdruq. Tura versin. Rüdruq. Mana yoxmayıbdı. Keçəris kompol buldum. Kepə qışaq yoxmayıbdı. Qızı belgələyəm, yoxatın. Yoxatın mən onu. Yoxatın. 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 Siz də yoxatın ya. Yatdırın yatdı ya. Ha. Oldu mu? Gelmiş mi katta odan gapirgen de? Gapını kaytar işe. Üstüyün. Cevahır uyuyor. Yedirok anı kim uyuyor? Osman'daki? Misal bir yasal. Ben mi Cevahır? Uyuyor zor aki. Yoktu menge. Yazma. Çık git oraya mı oldu mu? Ya. Bir hafta çıkı gelişki var. Kriş ağırdı. Ne madisiz? Sizi Kriş'e dedi. Kriş'e dedi. Var değil lan. Eşik. Eşik var eşik. Vay dizi mi? Vay dizi mi? Cevap vereyim ben mesela bize Endi bu zaman 100 yendi yarım iştirakı gitti. Endi bak kıyan izi endi bu. Bırakmalı kıyandım özü. Gitti maşete başka da kurası. Videoda sokkan izi çoğun. Kıyan izi karan. Sizga so'kdim bro, siz farosatingiz bormi? Necha mingta odam ko'radi buni. O'rgansa shundan so'kishingizdan quring boshidan. Yo, bachalar erkak bo'ladi. Uchara ham ossin. Ya, gapni qaranglar, odamni gapi ham hali o'ziga o'xshagan tutirishsiz bo'ladi dedi-ku. Baliq. Kep, rahmat men uchun baliq olib qo'ygan ekansiz. Serioz, bachalar erkak bo'ladi. Balığı yapma kep. Aynı mı? Öpkarlardan kımınlattılar. Bir başka, başka yok mu da? Kep. Ben bizi ne izbom yedik kep. Başka kuruş geliyor bunu. Retro'nun kameramı. İki de koyu vereyim. Ama koyu vereyim. Olsun gayet yok. Olsun gayet yok. Bana. Kep. Zına normal zına buldu şimdi. Opti. Retro king. Aka, nimani kooperativ qilib beray? Men nima kooperativ qilib beraman? O'zingiz qurishingiz kerak, bu men qarashmayman. Yo, o'tkazib ko'rmay qolganimda. Hmm? Boya nima buzdingiz? Bir chiroyli uy. Motor qo'ydi. Bolu yo maşitiye karar. Smart şehirde oturttum ha. Tutayla. Yani o zaman tepar kukuraya değil de maşitiye. Bana bu yoga karıştı. Ben de uyağını uzun sıkılıyım. Hop. Ne man kapirat kuş geri. Birinci kavattı mı? Ben üyünü pas kavattı. Birinci kavattı kapirat kavattı. Oyağı bulan mı? Ha, oyağı bulan. Xafa bo'lmaysizmi bitta gap aytsam? Xafa bo'lishim mumkin. Uyingiz og'ilxonaga o'xshab qoldi, boshqacharoq qilish kerak ikkinchi qavatini. Ayo, mayli, mayli. Oxirida ko'rsam mayli. Oyoqqa tur. Yo'q. Hamma oyog'ini qilmaydi, ko'pik hamma oyog'ini qilmaydi. Aha. Bitta oyog'ini qilib bitta. Bitta oyoq. Qanaqa chiqsa ham xafa bo'lmaysiz mana. Bo'ldi. Yo'q. Yo'q, nima qilsam mana. Bitta oyoq turib.
Fasi. Oldu mu? Ya ya ya. Yok atındır. Ustam abi ben sizge. Bol da uzun kılayım. Bundan başka çıkmıyor çünkü tepasiga eş koyas. Eşini barbar baştan koyas. Farkı yok onun. Doğru mu Cevahir? Ne bu? Kompüterü. Kanak. Bu des. O değil. Prosto. Tak prosto. Ulguramız ekan. İyi. Kartamas ekan bu. O dinmek. Cevahir. Şimdi mümkün az. Olmaydı. Ha, o dinim ayu. Narsa koyadı ya. Karta. Da karta. Da krisa. Yukatın ya. Tanta kanı tanta. Zınanın kişi rolü durmuyordum. Zına 3D Max'ta işleyip. Zına yasa yapmana Minecraft'cu. Şu yaş suradı leke. Sesli. Uzun 3D Max'ta işleyip organ yapma sana. Matodes. Bu şik. Ya. Baş durun. Yerine bak yeriz be. Rast bağlıyız bu arada. Ya. Portladı. Ye. Nema portladı? Men portlatgan yo'q, vashshe. Portlatgan, sizga jar emas, fatda bitta nima portlatiladi. Ana, Javohir uyini yarmi ketdi. Do'stlar, ko'rdinglar? Ye! Nima qilganingiz bu, kep? Menga aytsangiz o'zim qilib beraman-ku. Yo'qotish kerakmi shuni? Setke, mana, bo'ldimi? Dedim uyuma kirib ko'ring, zonasi bor ekan. Keling, keling. Yo! Kepni uyi. Kepni uyi. Vay! Vay! Qo'rqib ketdi. Dedim uyuma. Yo, kep, hamma joyda men pastga tushib yubormoqchi edim, prosta o'xshamay qoldi. Pastga tushib yubormoqchi edim, seriozni gap, kep. Bordatmoqchi emasdim o'zi. Bora ishlaring o'zini to'g'rilab qo'yaman, kep. Uyga kirib ko'ring, uyga kirib ko'ring, cho'tkinasi. Bora o'zim to'g'rilab qo'yaman, kep. So'kmang, so'kmang, kep, so'kmang, so'kmang. So'kmang, to'g'rilanyapti. Ye? Mana normalni hammasi. Mana buni cho'tki bo'ldi. Bo'ldimi? Mana. Achchiro cho'tki bo'ldi-yu, chiroyli bo'ldi. Nima? Mashina qayerda uyingiz? Osa uyga qanaqa edi kep, aytib boringlar. A, chunarli. Amdoqdi. A, u nima kaptani o'yini to'g'rilangmi? Nima? Mana bo'l, to'g'rilandi-yu, ko'p gapirmang. Uyingizni o'zingiz ko'ringsiz. Senga yordam bermadingiz-a? Nima bilan yordam beraman sizga? Ayting, aytsiz qilib beraman. Qancha vaqt qoldi? 3 minut vaqtingiz qoldi. Siz bet bilan ishingiz bo'lmasin bet bilan. Boring quring suyingizni. Creal Gamer qiynaldingiz-a. Smart uyingizga katta qilib yubordingiz-a siz. Qani qayerga yordam berish kerak? Qani set qilib beraman. Yo! Balık var mı? Amma kıldıysa toğla. Balık var mıdır? Aa, öldü. Kanı? Endi yo. Nu kımengi. Varın başka mı? Ma kıl. Öldü, biçarala. Mop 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 bari. Bari qurayım undan ko'rasiz. Ha, kep. Kep. O'zi kep. Tamam kep. Mana. Ale. Su qo'yasiz sen. Na.
Ma? As çukurda kalmak için mi deyiz? Aydis naitsiz, almaçları berardım leke aydis naitsiz. Yığla men jahılqı men özüçe. Porta toğaramazı oturasız gen. Uyumu porta toğar dedim. Sesçi. Ne gerek var? Portlat bir ortaya uyulan port attım mı? Bitti sizdikini sokkan şu ştraf sıfatlı port anım akıldım. Ya! Nima bu? E, işi gizgi size. Nimaydı bu ozu? Yok atayım mı? Şimdi şimdi vaksız sarıfla ha? Yok atayım bunu. Bu muydu? Smart'ı uyu yon yaptı. Smart'ını uyu yon yaptı. Çünkü kurdu ne? Katilin ne yaptı? Ne? Doğru kılı yapsız? Cevahır üzyon yaptı. Cevahır üzyon yaptı. Uyuzu buzu bere ama. Kim var yünü buzu bere? Cevahır. Bolla vakti la. Tugadı. Bolla toktatamız, toktatamız kuruşu, toktatamız. Toktattım da. Bolla toktatamız dedim, kep. Kep toktatamız. Mahiyane sen bu. Abi öldü, öldü. Boyanın sonra gelen. Toktatamız dedim, toktatamız. Toktatamız, o vabşey. Yana kuru yaptı kep. Bizbet, yana kuru yaptı. Bolla. Ha toktatamız dedim, toktatamız, kep. Ama söyler ki. Koymayın, koymayın da tamam kep. Kep. Doktan sen gidelim kep. Yana git yaptı ya şu tarafa kalab. Yana git yaptı ya. Buldu. Kusiyalar ki. Kep ki aytiler. Gül koyu yaptı yüge. Doktan tiyler dedim ya. Yok. Bak ben şart mühendim. Fiyat boladı. Bu da hep hüseyler ki. Hep hüseyler ki. Kuyular ne maklaslar ey. Boldu ki. Boldu. Kurmayın dedim ya. Kurmayın. Kilk verin ya. Tamam teyip gittiler bu. Hüseyler ki. Hüseyler ki. Ne bana kuyu bari bir kedi yaptı ya uyun yanı ya. Balin yok alayım. Benim uyum bu yanda. Oldu yanda. Aksiyon yakaladık. Buldu kep. Buldu dedim kep. Can yeti. Doktor. Hamma kuru yaptı yana uyun yanıya kayıtı kere. Uğurlamayın buldu. Buldu ya. Koysaylar. Ulan uyulaka set nol kıvaramaz. Kim kursa set nol kıvarama. Krell. Buldu. Kreya uçumadı dizi aslıyna. Ben size tohtat indim ki Kreya. Yana kim kuradı? IT'la çıkan kim kim kuru yaptı yana? Kaptan kuru yaptı. Sen kılın kaptan kuru yaptı. Kanen kanen kuru yaptı. Ne kuru yaptı? Mino kurdu. Kurdu kanen. Dostlar bana kuru diyorlar. Bugün ya videomuzu şimdi olacak günü yetmedi. Şunu üçün azıcık hemen yün kuramız. Bitti bitti. Çekirip kuramız. Hop hemen vijivan yakılamam. Game mod everyon ya yo. Hech narsa buzolmaydi qilib qo'yaman. Admin admin turyamanda. Xo'p, everyon qilaman. Na, i o'zimni nima qilib olaman? Game mod. Hamma atrofini ko'rishimda. Xo'p, mana birinchi bob kelamiz. Mana zinalari kelibdi, birinchi qavati. La. Beni clear koyarın, ıltın olsun. Çıkma,
Mana ko'ryapsizlar, bu baliq yeymiz bu yerda, baliq, mana baliqlar bor. Iltimos, yana clear qoring. Bo'ldi, Javohir jiming. Iltimos, clear qoring. Hardness yana beliga tepadi deganda, mana shu. Sandiq, mana sandiqlar ko'ryapsizlar. Bu o'tiradigan xona bo'lsa kerak. Menimcha ikkinchi qavatga chiqamiz, qani. Xo'p, ikkinchi qavat. Mana oynalari bilan o'tki qilinga. Xo'p. Yoqman, o'yin. Kitob o'qisanglar bo'ladi. Xo'p. Tartalargacha oyoq qo'yadigan nimalari? Bu nimani uyi? Kapitanning uyi bu. Keyin ikkinchi uyimiz. Bizning smart uyi bor. Mana smart uy juda ham katta, o'ta katta qurilgancha bo'lish lekin ichiga ulgurmadilar chunki vaqtimiz 25 minut edi. Shuning uchun ichiga ulgurmadilar. Mana birinchi qavat bassen. Tashqaridan chiroyli lekin. Hop, keyin. Voy, uncha qo'rqinchli bu. Betga avtomat bilan fonar bilan kirish kerak ekan. Bitta chiroq bor ekan. Mana bu yerda yostiqlar, dekoratsiya qaraganlar bular ko'proq, mana bu yerda ham kompyuterlarni qilib. Mana shu kompyuterlarning o'ziga ko'p vaqt ketib qoldi, to'g'risini aytaman bularni. Anaqa kartalarni qutur qo'yib qo'yganlar, mana. Uzr. Xullas bayroq yasaganlar, bayroq qo'yganlar, eshik yo'q lekin. Hop, keyingi uy bizda mana bu oyog'i bor uy. Mana ertani ko'rganmisizlar? Yalmoq kampir uy bo'ladi, oyog'i bo'ladi ana. Ikkita oyog'i bo'ladi. Kulib aytmayapman, o'sha ertakka o'xshatganlar. Mana ichiga endi ichiga qaytadan kiradi buni. Endi zinapina degan nimalar yo'qmi? Shuncha vaqt yetmay qoldi deb bugun. Mana ichlarini ko'rsam, ichlari bo'shlar ekan. Keyin bizni Hardness, ya'ni Javohir Chitakning uyi. Nima qildinglar? Nima qildinglar? Menga ta'sir qilmaydi lekin ishoning. Mana, necha marta o'taman mana. Ya, ochil. Menga ta'sir qilmaydi, qochib turinglar mana. Ta'sir qilmaydi menga, chunki boshimga narsa kiyib olganman. Keyin mana Javohir uyi bu. Javohir bilasizlar, Minecraft o'ynab o'tiribdi mana bu. Mana bu cheatlari mana bu nimalari desanglar, bu cheatlari. Mana burchak yana cheat. Yana cheat Minecraft qani desanglar, yo Minecraftga hali kirishga ulgurmay, hozir cheatlarni nastroyka qilyapti, keyin Minecraftga kiradi. Bu yotayotgan joyi, bu yerda ham mana cheatakda bizda cheatni rasmi bor. Bu pechka, pechka ichida cheatni pishiradi, cheatni yoqadi. Bu yerda cheat yasaydi. Bu yerda keyin cheat bilan olgan narsalari, bu yerda keyin cheatlar turadigan narsalar, bu yerda mana har xil elitra bir balobatlar turadi. Superlik. O, chitak. Ishoning, chit bilan kirgan, chunki men buni 555 5555 qildi. To'g'rimi, tan oling? Yo'q, o'zim charaday qildim. Mana, qanday qilasiz? Men chit bilan olgan narsani. Siz kreativ bering, charaday qilib beraman. Buni qanday qilgansiz? Qaysini? Rossa ka. Ha, tuman. Ye, o'zi tashigan. Qochang-e. Mana do'stlar, ko'rdinglar uylarni hammasini. Hozir hukm chiqar, nima qilaman, qaranglar. Haqqoni bo'ldimi yo'qmi aytasizlar. Xo'p. Birinchi o'rinni do'stlar, bizni Beskrovda kim zo'r uy quradi degan uyimiz. Ya, u videoyimizni birinchi g'olibi 3-chi o'rinni. 3-chi o'rinni aytaman. 3-chi o'rin. 3-chi emas, birinchi. 3-chini aytaman birinchi bo'l. 3-chi o'rin. Ram tun tan musiqa chaq. Yo, musiqa chaqmas. 3-chi o'rin. Chiroyli bo'lishi uchun nima qildi? 3-chi o'rin do'stlar. O'zingizlar tanlanglar, smartmi, Javohirmi? 3-chi o'rin tanlanglar, chunki hozir bu yerda Javohir. Qaranglar, 3-chi o'rin nimaga desanglar, Javohir, Javohir. Chunki smartniki chiroyli bo'lgan. Ya, kep. Yo'qoling. Moring yo'lda o'ynang. O'rtoqlaringiz bilan yo'lda o'ynang, moring. Bog'chaga. Chunki smartniki qaranglar, smartniki chunki chiroyli, keyin baribir rol olmaysizlar. Farqi bor. 3-chi men, 2-chi men. Smartligi chiroyli bo'lgan, lekin ichi bo'sh, ko'p joylari bo'sh. Javohirniki tashqaridan juda ham xunuk, lekin ichi to'ldirgan, dekoratsiya bergan, har bitta joyga ishlov bergan. Shuning uchun tanlanglar. Javohir, tanlanglar. 3-chi o'rin kim? Chatga yozamiz. Javohir bo'lsa plus, smart bo'lsa minus. 3-chi o'rin. Plus yoki minus? Sizlar tanlaysizlar. Fedruk Minchi. Sizlar keyingi o'rindasa, chunki uylar vaqtingizlar yetmadi sizlarga. Yet. Mana bu 4-chi o'rin bular.
The Best Gamer janoblari. Keyin 5-o'rin bular. Plus minus yozinglar, Beskrop chatga emas, ham chatga. Minecraft chatga bo'linglar, plus yoki minus. Bittadan flut qilmasdan. Bittadan dedim, ha? Nega oxir chiqib o'lim, da. Smart sizga nima o'tmaydi? Xo'p. Oxtalar, kep plus, plus kim dedim? Plus, ya. Yo, say yo, xal qilinglar, bo'ldi. Bittadan faqat iltimos, flut qilmanglar, ha? Stop. Emas. Smart odam mı siz? Yozmayın dedim. Nima qildi? Javob 3-o'rinni egalladilar chunki mana o'zlari belgilashdi. 3 kishi X dedi, ya'ni xartasida. Javob bitta kim necha kishi qolyapti? 1 2 3 kishi desa, 1 kishi kapitan qolyapti. Kapitan uxlab qoldim bilmayman. Ovoz bermadi yo ovoz berishga kelmadi. 3-o'rin xartasini o'p. 2-o'rin smart, smart play. Va 1-o'rin bizni besrop. Takim uy zo'r uy quradi videomiz mutlaq g'olibi kapitan. Xursandmiz kapitan. O'zingizni ijobiy yoki cheaterski fikrlaringizni bildiring tezroq. Mem davo, ha, memsiz siz. Ertaga ham indinga musobaqa o'tkazib yuboramiz. Men aytdim-ku, yopaman deb mana. Kepni ovozni o'xshat aytaman. Yopamali bayni, men aytdim yopamali bayni. Xo'dilan ashnaqa. Degis keldi, lekin afsuski mikrofonini qatkadir tiqib qo'ygan. Yo'q, qarachsan mana. Shuncha. Bu mutlaq g'olibi bizda kapitan bo'ldilar. Mana tabriklaymiz. Shadows'da rollarini beramiz. Kep. Yangi rol bilan tabriklayman mana. Numeradan bo'ldi. Bizda numeradan PvP'larimiz borlar. Ular mana hozirda ko'rsatdim. Banditga, banditga. Mana banditga. Numeradan PvP, numeradan PUBG. Balki kepni yutarmizlar qattiqdanda. Bilmadim. Do'stlar albatta biz bilan Bestrop'ni yoriboradigan bolalari bo'lishdi. Mana Creel, Smart, The Best Gamer, Kep va Javohir bo'ldilar. Behruzbek kartani qurib, serverni tayyorlab berganlar uchun kattadan-katta rahmat aytib qolaman. Do'stlarimiz ham bitta kanallari bo'ladi. Glavniy stransiyaga o'tsanglar, o'sha yerda tavsiya etiladi deb degan joyda hammalarning kanallari bo'ladi. Albatta keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.